Rahmat Oshiqba yo'la. Ey ahmoq! O'shuncha el turadi, o'shuncha el ichida qizlar turadi, uyat bo'ladi jinda. Ey, menga uyat bo'lmay. Senga nimaga bo'lmaydi, ey? Shaqaymoqmi sen uyat bo'lmaydi? Ey, ay bo'ladi, masxaravoz. O qizlar qarab turadi, jinni. Shimini ham chechasan. Ey, o'zi bilasanmi yo'qmi? Bilsang ot, bo'lmasam qo'y masxaravoz. O'shuncha el kutib turibdi seni. Endi otasanmi? Bo'ldi bo'lmasa. Mana Logosu çantası. O'lik turayini ko'rayin jinni. Ne ber? Yordam ber. Qayerdan yordam beray? Çamadandan. Ha, Çamadandanmı? Bo'ldi, men yordam beraman. Men bu kaldirboshdan sayta qilatibkin desam, sen sayta emas, xalta qilib qo'yding qo'y masxaramiz. Men to'polaq asham demaysanmi? Men seni tuppa tuziga akrobat deb yuratgan. Ney? Bu akrobating menga jaqmadi. Nega jaqmadi? Jaqmadi, sen akrobat emas, sen to'polaq ashding. Ey, sana jaqmasam da elga jaqdi. Kimga jaqdi? A mana elga jaqdi. Opama jaqdi. So'rachi. Ey opa, sizga meni akrobatim jaqdimi? Ana jaqdi ko'rdingmi? Kimga jaqdi? Ana o. O ejamga ham. Opa sizga yoqdimi? Sizga yoqqanmi? Kimga? Sizga ham yoqdimi? Haligi dogovordagi pulni siz bering bo'lmasam 2000 so'm. Ha? Договор sen bilan qildikmi, pulni ham sen ber. Bo'ldi, men beraman. Qayta bo'ladi.